Hurmatlik, qishdan eson omon chiqmoqchilar. Biz mana hokani go'ngini qilyapmiz, mana qo'ydan chiqqan отход, hoka, go'ng. Mana bunday qilib quyapmiz buni. Quyganimizdan keyin ichiga опилка, mana xullas mana shunga bir boyukka ikkita aravachada опилка qo'shilyapti. Keyin mana shuni hali quyib chiqyapmiz buni bitta bitta qilib. Endi qishga zararlar bo'lsa, mabodo beriladi, sotiladi. Narxini nima qilamiz? Havollashamiz, kelishamiz. Umuman aybi yo'q mana. Chiroq qalin ham ko'raveringlar. 6 santimetr, 5 santimetr chiqaveradi. 5-6 chiqadi. Apparat 6 ga mo'ljallanganda. Sog' bo'lasizlar.